Assalomu alaykum, aka-ukalar. Gibrid novvossalar ishqibozlariga mana bir juft novvossamiz qo'yyapmiz. 3 oylik, 4 oylik narsalar. Simmentalga gibrid mana mashinasi. Enalari российский. Oyoq qo'llari, orqalari pachkasidan so'raganlari yo'q. Qaranglar, akalar, orqalari pachkasidan. Mana bu kallalarini qaranglar. Bo'ylari 1,5 плюс минус. Sutga enaga qo'shsalang ham bo'laveradi, yem berib boqsalang ham bo'laveradi. Jonivor kallalarni qarang. Jonivorlarimizni qaranglar, akalar. Kim olsa ham maza qiladi, olsa bir juftda o'zi ham. Ana novvossalar, kallalar, oyoq qo'llar stakan tuyog'idan. Jonivor, mana buni qaranglar, bu ham boshqacha. Bunisi ham boshqachada. Ikkovi bir-biridan chiroyli. Bunaqa gallan, golshteyn, polshteyn emas ama bular. Enalari российский, dadasi simmentalga qo'yishgan ekan mana jonivor. Bundalari ham oppog'idan. Mana. Jupiga sotiladi, akalar, jupiga. Manzilimiz Marg'ilonda. Mana oyoq qo'llari o'tayam pachkasidan. Baquvvat oyoqlarini qaranglar, orqalari go'zalida. 3-4 oylik bo'zaylar.